Ha deb bir qozon go'shtli ovqat qovurmasdan, go'shtsiz ovqat qilamiz. Ishimizni tuxum chaqishdan boshlaymiz. Tuxumni tuz bilan atalab olamiz. Kam kamdan aralashtirib turib pishirib olamiz. Yaxshilab pishirib olganimizdan keyin сковородка mizdan bo'shatib olamiz. Ko'proq yog'da sayini qovuramiz, shirinroq chiqadi. Ovqat qilayotganingizda baland olovda jizillatib qovursangiz, ovqatingiz shiraliroq chiqadi. Piyozingiz o'lishi bilan универсальный приправа, tuz, pare to'ralgan чеснок, 2-3 osh qoshiq qizil tomat. Har gal ovqatga qizil tomat qo'shganingizda shakar qo'shib yuboring, taxir mazasini oladi. Qancha ko'p pomidor bo'lsa, shuncha shiraliroq. Seli chiqishi bilan "Svetofor болгарский" qo'shib, bor yo'g'i 2 minutgina qovuramiz. Ovqatimizni hidlari shunaqangi ароматный bo'lib chiqyapti. Тёрка dan chiqarib sir solishinglar bilan birrov aralashtirib, tagini o'chiramiz. Bu ovqatimiz tuxumsayga o'xshab ketadi. Haqiqiy tuxumsayga imbir ham qo'shiladi, ziravorlar sal boshqacharoq bo'ladi. Sayimizni ustiga qovurilgan tuxumlarimizni solib, ustidan ko'k piyozli sepib iste'mol qilamiz. Hozir o'zida ishtahangiz ochilib ketgan bo'lsa, yurakchani bosib, yaqinlaringizga jo'natib qo'ying. Mazasiga gap bo'lishi mumkin emas, olinglar. Ovqatlarimda, завтрак larimda sirri eng zo'ri bo'lsin desangiz, man sizlarga Bahodirov sirlarini tavsiya qilib qolaman. Bahodirov sirlarini "Сырный лавка" va "Korzinka" do'konlaridan sotib olishinglar mumkin. Bahodirov sirlari mening tanlovim.